Jo'ra, qachon uyga ketamiz, e? Qancha pul ishlading? Shu 60 ta Damazni pulini ishlab qo'ydim. Oho, 60 ta Damazni nima qilasan? Men 14 ta BMWga pul ishladim. Jo'ra, Damaz bergan kayfni-ku BMW ham berolmaydi. Damazing bormi, bo'ldi. Hamma qiz seniki bo'ladi. Bo'lmasa yana ozgina ishlaykanmiz. Keyingi yil ketamiz, jo'ra. Jo'ra, yurish topdim yoqda. Ketdik. Ketdik. Mana, jo'ra. Oho. Jo'ra, shu pullarga ikkita rus qizga ulashib qo'ydim. Ketdik. Ye, ketdik. Ey, budilnikni o'chirib, shuni bugun qo'ymasang nima bo'ladi? Ha, men qaydan bilay bunaqa tush ko'rishimizni? Tur, ishga ketdik. Shu tushni oxirigacha ko'rganimda ishga ham chiqmaydi. Men. Едем, едем в соседнее село на дискотеку.